Hali Edilbay yarashan qo'ydan boqaman deydiganlar ko'p chiqadi-yu. Ha. Ikkovidan bittada. Ikkovidan bittadan, ikkovi Ikkovidan ham bor. bittada mana. Qo'chqovi ikkovi barxalda baribir, Abdulloh. Xo'p, o'ting buni aka, o'ting buni aka. Qo'chqor tug'adida, Abdulloh. Xo'p, o'ting buni aka. Sog'liqdan ko'payadi-yu. O'ting. Qo'chqor. Xo'p, Abdulloh, 200 ming so'm xaridini qilib beraman. O'tgan safargilar ulgurmay qolganlarga mana beryapman, xudo xohlasa. 2 million 600 mingdan. Ammo 26 dan. Topisholmaydi, oqtarib izlab ko'rishaversin. Bunaqa Bularni narxda. haqida hech kim topolmaydi. Bo'y basti bir xil, hammasi soti ham bir xilda qo'y, Abdulloh, bular. Arzon qo'ydi aka, xudo Arzon xohlasa. qo'ydik. 22 million. 22 millionga Samarqandgacha доставка sini qilib beraman. Yana o'zlariga o'tib berasizchi. Yo'q, Abdulloh, Keling endi, yo'q demang, yana o'tib berasiz, Qambarali aka. 22 millionga jo'natib beraman. Ya Samarqandgacha. o'tib berasiz aka yana. Abdulloh, man odam Xo'p. Avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va bizni muntazam ravishda kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Barchangizga kun xayrli va barakotli bo'lsin deya, bugun hafta kuniga chorshanba, 26 mart 2025 yil. Biz hozirda Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil oldidan, o'sha оптом chilar arzonchilik qilgan mahalladan Qambarali оптом chi aka xonadonidamiz. Qambarali aka, hormang aka. Charchamaysiz. Yaxshimisiz aka? Tinchmisiz aka? Yaxshimisiz aka? Xudo xohlasa, obunachilarga aka, bugun necha partiya qo'y ko'rsatamiz? Xo'p, 3 partiya qo'y chiqaramiz, Abdulloh. Partiya qo'y chiqaramiz. Obunachilarga. Ayiq polvonlardan kelibdi aka. Dallari. Dallari. Shashalisdan, Abdulloh, bu safar soni oz qo'yamiz. Xudo xohlasa, yengil yengil. O'tgan safar ham ko'pchilik ulgurmadi, Abdulloh. Ulgurmay qolishdi. Ha, O'zimga ulgurmay dilyor qolishdi. so'rashlar sariq qo'yingizni. Ha, Sariq sariq ona bolaydi. qo'yni shu video chiqishiga sotdik. Toshkentlik Hoshtom ham oldilar. Toshkent hali sariq qo'chqor bolaydi, Ha, bittani. Qo'chqor bolalikdi. O'shanga xaridor ko'p bo'ldi, keyin sheriklarni ham sotdingiz. Ha, sheriklarni ham Sheriklar ham sotdim. sotildi. Xo'p, Xudoga aka, bular birinchi partiyani ko'rsa, necha partiya? 3 partiya edi. 3 partiya bor, Abdulloh. Birinchi partiya so'liqlar, ikkinchi partiyachi. Sog'liqlar. Ikkinchi partiya to'g'ri sog'liqlar. Ikkinchi partiya to'g'ri sog'liq. Ha. Uchinchi partiyachi. Uchinchi partiya bitta ona bolamiz bor o'shanda. Uchinchi partiya ona bola bor ekan, akalar. Bitta bo'lsin, Sog'liq. zo'ridan bo'lsin deganlarga. Bo'lmasa, videolarimiz boshladi, ekran qarshiga yaxshilab o'rnashib olinglar. Birinchi partiyaga bo'g'ozmi bular, qisirmi? Abdulloh, buni ichida ikkitasi bo'g'oz, Ikkitasi bo'g'oz, uchtasi qisir, Abdulloh. uchtasi qisir. Ha. Bular Tug'madi bu yil, Abdulloh. Tug'madi. Mana unisi bo'g'oz, Abdulloh. Mashinasi bo'g'oz. Ha. Mana shu bo'g'oz. Mana Aha. Abdulloh tishi. Keshar ekan, mashalloh. Necha oylik bo'g'oz endi bular? Xudo xohlasa, bir oy, 1,5 oyda tug'adi. Bir oy, 1,5 oy tug'adi. Inshaalloh. Yana qaysi bir bo'g'oz? Mana u jicha kechkiroq bo'g'oz, Abdulloh. Asha. Ha, mana u. Mashinasi kechkiroq bo'g'oz ekan. Jicha kechkiroq. Lekin qochgan, xudo xohlasa. Yosh Qochgan, qanaqa buni qochgan. aka? Mana yosh, Abdulloh. Bu ham 2 yashar ekan. Yoshlari 2 yosh yashar. ekan qo'ylardi. Hammasi yosh, yosh Bular qo'ylar. endi taytuyu qaysi zotga borib taqaladi aka? Bular endi o'sha Edilbay bilan hisob aralashib ketgan, Edilbay bilan hisorini aralashib ketgan varianti mana. Bu ham Abdulloh. 2 yashar ekan. Hammasi yosh, yosh. Hammasini yoshi yosh. Birinchi uchtasi birinchi tug'ish, ikkitasichi? Ikkitasi mana bular ikkinchi tug'ish. Bittadan tuqqan bular, a? Tug'ish, ha. Xo'p, akalar, Bu uchta bitta bo'g'oz, tuqqan mana, ikkita Abdulloh. bo'g'oz. Ikkita bo'g'oz, Ha. uchta qisir. Bu bitta tuqqan qo'y. Ha, bitta tuqqan qo'y, bu bolasini ajratib oldik. Asha ham qisir. Ha, qisir bu ham. Bularda endi bo'g'ozlarni alohida qilib turib, uchta qisirini bitta qo'chqor qo'shib yuborsalar ham, qo'chqor yaxshisi bo'lsa, zot oladigan qo'ylar ekan. Ha, yaxshi qo'ylar hammasi. Hammasi bir-biridan O'zi ham go'zal, toza, yaxshi o'zi ham qo'ylar go'zal ekan, xudo qo'ylar. xohlasa, hurmatli Quloqlari obunachilar. ham butun, bittani Ashi ham o'rnida bor. Uni ham zo'r qo'y ekan. 2 yasharga entish yori ekan, mana shu. Ha. Mana shuni zoti yaxshi ekan. Dumbalari ham, kallalari ham oqish ekan. Hammasi bir qo'y, hammasi zo'r qo'y. Xo'p, Abdulloh. aka, bularni endi yedishlari zo'r, a? Ha, behijolat Behijolat. yedishlari. Narxi nechi pul? Beshovini. Xo'p, Abdulloh, beshovunimi? Ha. 5dan bas, Abdulloh. 4,5dan qilib beraman. 4,5 milliondan. 4,5 milliondan Samarqandgacha доставка sini yetkazib beraman, Abdulloh. Xayri bormi, xayri? Abdulloh, yomon aytdimmi? Yo'q, yaxshi, yomon emas. 13,5 million bo'ladimi hozir beshtasi? Yo'q, 22,5 million bo'ladi, Abdulloh. 4,5dan ikkitasi 9. 22,5 million. Ha, 18. Ha, bor, yani 22 million bersa mana. 22 million. 22 millionga Samarqandgacha доставка sini qilib beraman, Abdulloh. Yana o'zlariga o'tib berasizchi. Yo'q, Abdulloh, Keling endi, yo'q demang, yana o'tib berasiz, Qambarali aka. 22 millionga jo'natib beraman Samarqandgacha. Ya, o'tib berasiz aka yana. Abdulloh, man odam bitta ikkitalar bo'lsa, jicha narxi baland bo'ladi, Abdulloh. Endi kattaroqlarni olasiz. Ha, mo'la mana 5 million tevasidek qo'y mana ular. Xo'p, aka, donani o'zi kelishib olasiz. Ha. Agar vodiy bo'ylab bo'lsa, o'tib berasiz yana 22 Vodiy million. bo'ylab bizni jicha xaridini qilib beramiz. Bor, aka, akalar, mana. 22 millionga 5 ta Edilbay bilan Hisor variantdagi so'rovlarimizni доставка Samarqandgacha bepul, Toshkentgacha. Vodiy bo'ylab bo'lsa. Yana pulidan o'tadigan joyi bor ekan. Qiziqqan ishqibozlar bo'lsa, ko'rsatingda mana. Yaxshi raqamlarga aloqaga chiqib qoladi. Bu hali Mana shu. Hisorga chalish degani o'zi to'laydigan variantidan ekan bu. Ha, Bu to'layapti bu. ha, o'zi To'laydi to'laydi. qo'y ekan. O'zi To'g'risi o'zi boyagi havola ilib oldi, junini olib bersalar ham bo'laveradi. Shunaqa. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib qolsalar, pastda nomerlar qoldiramiz. Yedishga bir hafta garantiya bor. Bo'g'oz qisilligi to'g'risida endi unga garantiya berilmaydi, yeb ichishga garantiya beriladi lekin. Mana akalar, bo'lmasa bular kirgizamiz, keyingi navbatda qo'ylar olib chiqamiz. Qadrli obunachilar, mana endi keyingi navbatda qo'y qo'yib olaman, ko'paytiraman. Yoshlaridan bo'lsa olib boqaman degan obunachilarimizga yoshlaridan to'qli variantlaridan chiqdi. Shu qo'zdan chiqib qo'yga o'tayotgan variantlar aka. Ha, qo'yga o'tayotgan. Mashalloh, Yangi. mana qo'zilar akalar, qaranglar, Qo'y. to'shlarini o'zi to'laydigan variant mana. U qarang, janivor. Tishlarni ochib bering aka. Qo'zi, qo'zi, 10 oylik qo'zilar. 10 oylik qo'zilar. Ha, 10 Endi- oy nari qo'zi. Bular yeb ichishlari yaxshi qattiq qo'y, Ha, yeb o'zimiz ichishlari. chet qo'ylar aka. Ha, o'zimiz chet qo'ylar. Chet qo'ylari. Bular Hijolat. ko'p ko'rgan ko'rib, qo'chqor ko'rgan Yo'q, ko'rmagan. yo'q, qo'chqorlar bo'lsa qo'shib yuboraveradi. Qo'chqor bo'lsa qo'shib yuboradi, oz qo'shib yuborsa bo'laveradi bularga. Qo'shsa Voyaga bo'laveradi, yetgan qo'ylar bemalol. mana qo'chqorga qo'shsa bo'laveradi aka. Voyasiga Qo'chqor yetib, bo'lsa bitta yetib qo'chqorga qolgan. qo'shib ko'paytirib yuboradigan variant ekan mana Dalasi akalar. bor odamlarga bo'lsa zo'rda bu. Ha, o'zi Tezda katta qilib nima qilib qo'yishadi. xohlasa Qo'y qilib olishadi. qo'y qo'yib oladigan aka. Ha. Yedishlari zo'r, конкретный bo'ylari 75 plyus aka. Ha, 75. 75 ga olishaversin, 75 75, 80 ga bo'ladi, 75 ga olishaversin. Ot mana toychoqlardan ham bor ekan ichida. Hammasi xil Hammasi narsalar, so'liq aka. Bemanisi yo'q bu yerda. Hammasi solig'i, Ha, hammasi soliq. Katta Hammasi kichik soliq. aralashmagan Abdulloh. Aybi shu Bo'ybasti ozgina ham, suvagi ham bir xil Abdulloh. pardozandozlari bo'lmabdi xolos qo'ylardi. Ha, pardozandozi bo'lmagan. Xo'p. Aka, keling, puli nechi pul endi puli? Abdulloh bularni 5-10 yopishtirib. 28 dan jicha xabi bor. Yo'q, 28 dan o'ting. 14 million jinday xabi bor. O'ting. Bo'ldi, vodiy bo'ylabga 13,5 millionga beraman. Abdulloh. To'ppa to'g'ri 13 million ekan aka. Bor aka, 13 million. 13 million. Bo'ldi, barakasi. Bor baraka 13 akalar. millionga man jo'natib beraman. 13 millionga доставка si qayergacha? Vodiy bo'ylab Toshkentgacha qilib bering. Endi shuni aka. Keling endi bu ha, bo'pti, bo'ldi. Toshkentgacha. Toshkentgacha ketdi, доставка si ketdi. Toshkentgacha. Bu baraka qilib berib, baraka akalar mana. 13 millionga aka. Ha, 13 million. O'shanda mana Ama Abdulloh so'rashmasin, jo'natinglar deb nima qilaveringlar. 2 million 700 danmikin bo'ladi? 2 million 600 mingdan. 2 million 600 ming so'mdan Ha. bo'lar ekan mana akalar. 2 million 600 mingdan. Ama 26 dan. topisholmaydi, oqtarib izlab ko'rishaversin. Bunaqa Bularni narxda haqda hech kim topolmaydi. Bo'ybasti Xohlasa. bir xil, hammasi soti ham bir xilda qo'y Abdulloh bular. Arzon qo'ydi aka, xudo Arzon xohlasa. qo'ydik. Xudo xohlasa akalar, narx navoda bo'shatish internet bilan ham, bozor bilan ham solisha olasizlar. 2 million 600 ming so'm доставка si vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul, O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Yeb ichishiga bir hafta garantiya berishadi. Bo'kitib, oyog'ini sindirib qo'ymasalar bo'ldi. Ha, yeb ichishiga bir Yeb ichishiga bir hafta garantiya bor. Bo'lmasa bular kirgizamiz, keyingi navbatda qo'ylar olib chiqamiz. Hurmatli obunachilar, mana endi keyingi navbatda o'tgan safargi ona bola qo'yga ulgurmay qolganlarga mana zo'r varianti kelibdi. Sog'liq bolaligidan kelibdi. O'tgan Sog'liq safargi- bolali Abdulloh. Sog'liq bolali. Bolasini qarang. Mashalloh, Janivor. mana go'zal ekan bolasi Go'zal. akalar. Bu bolasi necha kunlik bolasi aka? Bu shu 3 hafta bo'ldi 3 hafta, 20 kunlik. 20 kunlik 20 Abdulloh. kunlik atrofida sog'liqcha. Enasi nechinchi tug'ish? Bu birinchi tug'ish Abdulloh. Birinchi tug'ishmi enasi ham? Ikki tish. Mashalloh. Ikki tish Buni endi Abdulloh. zoti qayerga borib qadaladi? Enasi Edilbay Abdulloh. Enasi Edilbay. Enasi Edilbay. Bu Arashan qo'chqor qo'shilgan. Ena bunga Arashan qo'chqor qo'shib, Ha, Arashan bilan Arashan- mana Edilbayni gibrid varianti Gibrid. akalar mana. Xudo xohlasa qiziqqanlar Bolani ham aloqa ko'rsating, ko'rasizlar. oldi tumshuqlarni. Bolasi so'liqcha. Orasini ham uch hafta ko'rsating, atrofida. Ahli yetganlar olaveradi. Mana. Toza Arashan qo'chqor O'zi Arashan qo'shilgan. qo'chqor Abdulloh. qo'shilgan, xudo xohlasa. Hali Edilbay Arashan qo'ydan boqaman deydiganlar ko'p chiqadi-yu. Ha. Ikkovidan bittada. Ikkovidan bittadan, ikkovi Ikkovidan ham bor. bittada mana. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga qo'ya nomerlar qoldiramiz. Birinchi tug'ishi, enasi 2 yashar. Ha, enasi 2 yashar. Xo'p. Abdulloh. Aka, buni narxi nechi pul endi? Xo'p, Abdulloh. Buni ham o'tgan safargi narxida ketdi bu ham. Nechi pul? Abdulloh. 9 millionga ketdi bu ham Abdulloh. Uni bolasi qo'chqor edi. Qo'chqori ikkovi bir xilda baribir Abdulloh. Xo'p, o'ting buni aka, o'ting buni aka. Qo'chqor tug'adi Abdulloh. Xo'p, o'ting buni aka. Sog'liqdan ko'payadi-yu. O'ting. Qo'chqor. Xo'p, Abdulloh, 200 ming so'm xaridini qilib beraman. O'tgan safargilar ulgurmay qolganlarga mana beryapman, xudo xohlasa. 88 ga. Ko'pchilik telefon qildi, ulgurishmay qoldi. 88 ga yana o'zlariga xayrini qilib berasiz. Ketdi. Man so'ramayman, o'zlariga o'tib berasiz, Qambar aka. Ha, bo'ldi, jicha xayrini qilib beraman o'zlariga. Bar baraka Barakasini akalar. bersin. Доставка si Olisdan- qayergacha? Доставка si Samarqandgacha qilib beraman. Доставка si Samarqandgacha bepul. Qiziqqanlar bo'lsa, pastdagi raqamga aloqaga chiqa olasizlar. O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda bor. Abdulla olishsin, puli bor odam olsa, baraka Olsa. topadi shu narsa. Yaxshi zot aka bular. Вообще zo'r. Akalar, qo'ymas. aloqaga chiqa olasizlar, mana pastda nomerlar qoldiramiz. Shu oxirgi partiyamidi? Ha, oxirgi partiya, Abdulla. Bo'ldi. Qo'ylar ham tugadi. Xudo xohlasa, pastda raqamlar qoldiramiz, aloqaga chiqa olasizlar. Sizlar bilan Abdulloh Husan, men Abdulloh bo'ldim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.